Tuxumni chaqib, mana shunaqa aralashtirib olamiz. Rost o'ylayapsizlarmi, bu qiz mayli, tuxumni ketkazadi, hidini qanaqa qilib ketkazadi deb. Lekin qizlar, bir minutga qolmay, именно Rebaklim пылесос lari bilan bitta urinishda uni hidini ham, qizlar, и ko'rayotganinglardek tuxum chaqilganini ham yo'q qildi. Gilamni qaranglar, qanaqa zo'r qolib qolganini, qizlar. To'g'risi, bu пылесос olganimga afsuslamadim. Zo'rda, qaranglar, bittada gilamligiga nima to'kilib ketishidan qat'iy nazar, bittada shunaqa zo'r yuvib, бачок larga yig'ib beradi. Бачок ni keyin shunda yuvib qo'yasizlar, bo'ldi. Gilam yuvaman deb o'tirmaysizlar. Endi toza suv solib olib, qizlar, gilamni o'zini пылесос qilamiz. Bu gilamdagi changlarni yig'ib berib, qizlar, полный gilaminglarni shunaqa oppoq qilib qo'yadi. Gilamni полностью, oddiy пылесос lar gilamni tagidagi changlarni ko'tarmaydi. Bu прям gilamni tagidagi chang, gilamdagi полный changlarni yig'adi. Mana hozir yarimta joyi qilganimizni o'zida qaranglar, qanaqa ko'p мусор chiqdi, qizlar. Biz ko'p joy qilmadik, ko'rayotganinglardek bitta joyi o'zini qildik, xolos. Endi bu насадка si, qizlar, islarni odam qo'li kirmaydigan, yetib bormaydigan joylarni shunaqa changlarini olib tozalab beradi. Ishoninglar, keyin plyonkalarni artish ham hojati yo'q. И mana shunaqa насадка si ham bor. Bu потолок larni, обой larni, qizlar, qirmasdan changlarini tozalab beradi. Shunaqa funksiyalari ko'p. Hozir joynamoz ham qilamiz sizlar bilan. Joynamozimiz yuvilgan edi. Именно hozir nechadir sekund qilganimizdan keyingi результат ni ko'rasizlar. Даже namoz o'qiyotganimizda ham, qizlar, bunaqa changlar to'g'risi bizani zaharlaydi. O'shaning uchun обязательно Rebakli firmani uylarga chaqiringlar и bitta обзор qildiringlar. Ishoninglar, сразу yaxshi ko'rib qolasizlar. Bular 12 ta viloyatga ham borib обзор qilib berishadi, полный ko'rsatib berishadi и tekinga borishadi, qizlar. Borib обзор qilishganligi pul или yo'l kiradigan ham pul olishmaydi. O'shaning uchun обзор qildirsanglar bo'ladi. И bularda muddatli to'lov bor, 16 oyga bo'lib to'lash xizmati bor, qizlar, hech qanaqa foiz turmaydi. O'shaning uchun bitta bo'lsa ham uylarga chaqiringlar. Mana joynamozimizni yuvib bo'ldik. И mana oxirida qaranglar, qizlar, suvi. Man bunaqasini ko'rmaganman. Bitta bo'lsa ham, qizlar, olib ko'rishinglar.